ba'zida rizq borasida gapirar ekanmiz qur'on va hadisni ba'zi masalalarni eshitgan mo'min musulmonlar aytadiki qori aka alloh taolo qur'onda aytib qo'yibdi man sizlarni yaratdim rizq meni bo'ynimda degan nima uchun harakat qilamiz baribir xudoni xohishi bo'ladiku rizq keladiku o'zi degan gapni gapirishadi haqiqatda alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi audu billahi shaytonir rojim allohu min razaqakum alloh taolo sizlarni yaratdi va rizqinglarni berdi u shunaqa zot to'g'ri har bir inson dunyoga kelishidan oldin hatto onasining qornidalig vaqtida alloh taolo rizqini berib qo'ygan to'rt oy o'n kun deganda uni baxtli baxtsiz bo'lishi jannatga kirish yoki do'zaxda avvaldan bilgan zot uni qadarini bilgan zot bitib qo'ygan uni lekin rizq hech qachon harakatsiz kelmaydida bizga yozilgan rizq uchun ham biz harakat qilamiz va bir ikkinchidan olimlar aytadiki nima uchun sizlar rizq deganda faqat qorin to'ydirish yoki biror bir mol dunyoga ega bo'lishni rizq deysizlar rizq yuzta bo'ladigan bo'lsa yuzinchisi u mol dunyo ungacha bo'lgan rizqlar bor ana shu rizq uchun ham alloh taolo harakatni sababiyatini qilib qo'ygan misol uchun insonga berilgan rizq ne'matni eng buyuklaridan bittasi salomatlik to'g'rimi tanangizni sog' bo'lish agar hozir bir joyingiz qattiqroq og'rib turganda jumaga kelolmasdangiz namoz o'qiolmasdangiz jamoatga kelaolmasdangiz uyingizda o'qirdingiz yo qazo qilardingiz yo uyingizda o'tirib o'qirdingiz demak olloh sizga salomatlikni berdi bu rizqmi ne'matmi ho'p mana shu rizq o'z o'zidan keladimi tasavvur qiling olloh asrasin bir inson kasal bo'lib qoldi nima qiladi uyda o'tiradimi sog'ayib ketaman deb yo'q doktorga boradi tabibga boradi ich digan dorini ichadi ukol qil desa ukol qildiradi nima uchun salomatligi uchun bir inson salomat bo'ldida kasallik vaqtida hech ish qilolmasligini tushunib yetib hayotda u salomat bo'lish uchun harakat qilyapti sport bilan shug'ullanayatibdi doktor yema degan narsani yemayatibdi qilma degan ishni qilmayatibdi de. demak inson salomatlik uchun harakat qiladimi hech bir inson uyda yotib olmaydi o'zi shifo beradi deb sababyat qiladi nima uchun rizq uchun sababiyat qilmaymiz demak salomatligimiz uchun harakat qilganimiz kabi rizqimiz uchun ham dunyomiz uchun ham harakat qilamiz dunyoda eshitganmisizlar bir inson o'n yil uyda o'tirgan ekan olim bo'lib ketibdi yotgan ekan olim bo'lib ketibdi deganini eshitganmisizlar eshitmagansizlar ham bundan keyin ham eshitmaysizlar agar kimda kim man o'n yil o'tirib olim bo'ldim desa u olim emas u johil bo'ladi u qanday qilib inson yotsa olim bo'lib qoladi inson olim bo'lish uchun yillar davomida o'qiydi ba'zi do'stlari mazza qilib shataloq otib o'ynab yurgan bo'lsa u vaqtini ilmga ajratadi kezi kelsa ota onasini jigarini yaqinlarini tashlab boshqa davlatlarga borib ilm o'rganib keladi o'n yillab yigirma yillab ilm o'rganib keyin bir kun alloh taolo unga ana shu ilmni sohibi olim insonga aylantirib qo'yadi demak ilmli bo'lish uchun ham harakat kerak harakat sababyot man bu yerga sizni oldingizga to'g'ri kelib qolgan joyim yo'q men ham ilm o'qidim harakat qildim va bugun sizlarga bir bilgan narsamni aytib beryapman xuddi shunday siz ham shu holatdasiz endi yuqoridagi savolga qaytamiz rizq yozib qo'yganu alloh taolo nima qilamiz harakat qiliz qilamizmi shunga nima qilamiz harakat qilib degan insonni gapi to'g'rimi xuddi harakatsiz ilm bo'lmagani kabi harakatsiz inson rizqqa erish olmaydi yoki farzand o'z o'zidan dunyoga keladimi yo'q er xotin oila quradi keyin olloh ularga nasib qilsa farzand beradi bo'lmasa uyda o'tiraveraylik uylanmasdan yoki qizlar erga chiqmasin xudo o'zi bola beradi deb shunaqa qilsa bo'ladimi bo'lmaydi u uchun ham sababiyat bor alhamdulillah aksarimiz ota onamiz farzandlarimiz bor va farzandlarimizni solih bo'lishini xohlaymiz hech bir inson farzandini beaxloq betarbiya bo'lishini xohlamaydi ho'p farzandni dunyoga kelishiga sabab bo'ldik farzandimiz o'z o'zidan solih bo'ladimi o'z o'zidan tarbiyali bo'lib qoladimi axloqli bo'lib qoladimi yo'q yeah. biz yillar davomida unga axloq odob o'rgatamiz yaxshi ustoz izlaymiz shunga bersam bolamni tarbiyasi yaxshi bo'lsin deymiz o'n yil yigirma yillab ota ona bolasiga ilm tarbiya bergandan keyin inshaalloh bir kun u farzand odobli axloqli bo'lib ota onasini yuzini yoritadi unda rizqni o'tiriylik o'zi keladi deydigan insonlarga savolimiz shu bo'lmasa bolangizni dunyoga <laughs> keltiringda keyin o'tiring bolangiz o'zidan o'zi solih bo'lib qolsin ikki dunyoda ham bu yo'l bilan farzand solih bo'lmaydi bu uchun harakat kerak hatto azizlar <laughs> hayvonot ham hayotda yashash uchun harakat qiladi u hayvonoti bo'lsin hasharoti bo'lsin vahshiysi bo'lsin yumshog'i bo'lsin qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar <laughs> bu hayot harakatdan iborat sizu bizni dasturxonimizga kelgan bir piyola asal uchun asalari yuz yoki minglab kilometr uchadi o'shani ozuqasini bir joyga yig'adida keyin biz uni asal qilib yeymiz asal osmondan tushib yoki yerdan o'zi buloq bo'lib chiqmaydi bir videoni ko'rsatyapti bir qush baliq yemoqchi bir suvni bo'yiga borib qirg'oqqa borib og'zidan bir ozuqa olib kelyapti ozuqani suvga tashiyapibda kutib turibdi baliq u ozuqani ko'rib suvni ustiga chiqyaptida haligini yeyapibdi ha baliq qornini to'ydirish uchun harakat qilayapti olloh unga shu qadar ilmi bergan unga shuni bergan undan boshqasi yo'q unda to'liq emas aql lekin qornini to'ydiradigan darajada alloh taolo unga ilm bergan shui uchun u harakat qiladi natijada nima bo'ladi qorni to'yadi demak islomda dinimizda inson alloh taolo tomonidan beriadigan rizqlar uchun harakat qiladi olma pish og'zinga tush bizni islomda yo'q to'g'ri yana bir karra aytaman rizq bizga yozilgan rizq keladi lekin keladi degani o'zi keladi degani emas uni sababyatlarni qilib qo'yasiz keyin Allohga topshirasiz ana yani keyin u alloh taolo sizga rizqini beraveradi